Demak, taqdirlash marosimidan lavhalarni e'tiboringizga havola etamiz. Mana bugun Termiz shahridagi san'at saroyida Termiz davlat universitetining ko'plab talabalari bu yerda jam bo'lishdi. Boisi mana shu 2022-yil davomida erishilgan yutuqlari turli tanlov musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan talabalar aynan mana shu yerda jam bo'lishdi. Demak, taqdirlash marosimidan lavhalarni e'tiboringizga havola etamiz. Termiz shahridagi san'at saroyida Termiz davlat universitetining tantanali taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda 2021-2022 o'quv yilida Termiz davlat universiteti talabalari uchun ta'sis etilgan universitet stipendiyasi g'oliblari, Termiz davlat universitetida 14 ta fandan o'tkazilgan onlayn fan olimpiadasining g'oliblari, talabalarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, fanlardan olgan bilimlarini sinovdan o'tkazish maqsadida iqtisodiyot nazariyasi, rus tili, mashina va mexanizmlar nazariyasi, tarix, o'zbek dialektologiyasi, kimyo, zoologiya, konstitutsiyaviy huquq, dasturlash texnologiyalari, ingliz tili, fizika, umumiy pedagogika, musiqa nazariyasi va garmoniya, jismoniy madaniyat nazariyasi va metodikasi fanlardan onlayn olimpiadalarda g'olib bo'lganlar taqdirlandi. Nomli stipendiyalarga hujjat topshirgan ishtirokchilar ham rag'batlantirildi. Hozir san'at saroyiga yig'ilgan talabalarning fikrlari bilan qiziqib ko'ramiz. Qani ular mana shu bugungi tadbirga qay darajada tayyorlar, ya'ni taqdirlash marosimida. Bugun chunki ko'plab har xil summadagi qimmatbaho sovg'alar va voucherlar bilan taqdirlanishadi. Men esa yonimdagi talaba qizga yuzlanaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismoilova Sabina, 2-kurs talabasiman. Mana bugun taqdirlash marosimi ekan, biz talabalar juda ham xursandmiz. Bizga katta kuch, motivatsiya beradi. Davlat rahbarimizga katta rahmat aytamiz. Biz juda ham xursandmiz. Motivatsiya bizda juda ajoyib, kayfiyatlar ko'tarinki ruhda hamma. Bizga juda ham yoqyapti taqdirlash marosimi. Mana bugungi taqdirlash marosimidan keyin masalan oldingizga yana bir maqsad qo'yasiz, shunday emasmi? Albatta, kelajakda yana ham harakat qilamiz bundanda yaxshi yutuqlarga erishish uchun. Tadbirning eng avvalida Termiz davlat universiteti o'quv ishlari bo'yicha prorektor To'rayev Rasul Nortojiyevich so'zga chiqib, Oliy ta'lim vazirligi tomonidan e'tirof etilgan oliygoh o'quvchilarga tabrik yo'lladi. Endi taqdirlash yo'nalishlariga batafsilroq to'xtalamiz. Universitet stipendiyasiga oliygohning 14 ta fakultetida tahsil oluvchi 2-chi, 3-chi, 4-chi kurs talabalaridan jami 124 ta talabgorlarning hujjatlari qabul qilindi. Talabgorlarning hujjatlari komissiya a'zolari tomonidan baholash mezonlari asosida ko'rib chiqildi hamda 47 nafar talabalar universitet stipendiyasi sohibi bo'lishdi. Shuningdek, 2021-2022 o'quv yili uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlat stipendiyasi hamda nomli davlat stipendiyalarida ishtiroki uchun 7 nafar talabalar sertifikat bilan taqdirlanishdi. Mana bugun biz mana shu san'at saroyida barcha ko'rik tanlovlarda yig'ilgan talabalarni taqdirlash marosimida uchrashib turibmiz. Albatta, men ham hayajondaman, chunki men ham shu universitetga kirganimdan buyon, birinchi kursdan buyon juda ko'p ko'rik tanlovlarga qatnashib kelganman va bugun esa universitet stipendiyasi g'olibasi bo'lib, ushbu zalda hayajon bilan taqdirlash marosimini o'tkazmoqdamiz. Hozirgi vaqtda bizga diplomlar va shu mukofotni sazovor bo'lganimiz uchun voucherlar taqdim etiladi. Bundan hammamiz albatta hayajondamiz va xursandmiz. Shu bilan birgalikda Termiz davlat universitetida talabalarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularning iqtidorlarini namoyon etish maqsadida 10 turdagi Termiz davlat universiteti Yoshlar ittifoqi tomonidan Zakovat intellektual o'yini doirasida Rektor kubogi turniri, talaba yoshlar parlamenti talabalarning siyosiy huquqiy bilimlarini oshirish maqsadida tashkil etilgan tanlov, Xotin-qizlar kengashi qoshidagi Qizlarjon klubi tashabbusi bilan o'tkazilgan Siz ta'tilni qanday o'tkazmoqdasiz videoroliklar tanlovi, Mehr ulashi videoroliklari
yodgorliklar tanlovi, Yangi O'zbekistonni birga barpo etamiz nomli insholar tanlovi, eng yaxshi hunarmand, eng yaxshi dasturchi, men sevgan asar esselar tanlovi, eng yaxshi rasmlar, eng qobiliyatli sportchi onlayn ko'rik tanlovlari o'tkazilgan edi. Mazkur tanlovlarda 500 nafardan ortiq talabalar o'zlarining ijodiy ishlari bilan ishtirok etishdi hamda yakuniy natijalarga ko'ra 40 nafar iqtidorli talabalar g'oliblar qatoridan joy olishdi.